Barchangizga assalomu alaykum, sizlar bilan Akmal Uljayev. Azizlar, bugungi chislo 13-yanvar. Hozir sizlarga Samarqand mashina bozoridagi narxlarni ko'rsataman. Videorolikni oxirigacha tomosha qiling. Barcha mana bu Nexia 3, Nexia 2, Matiz, Spark, Damas, Lacetti, Captiva barcha mashinalarning narxlarini birma-bir sizlarga taqdim etaman. Va albatta, siz kanalimda mehmon bo'lsangiz, kanalimga obuna bo'lib, yondagi qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yish yodingizdan chiqmasin. Ana endi esa do'stlar, biz videorolikni boshladik. Do'stlar, mana ko'rib turganingiz Nexia 3 yili 2017 ekan, probegi esa 35 000 km yurgan, metan gazi qo'yilgan, 4-chi pokolenya, o'zi esa 4-chi pozitsiyasi do'stlar, 4-chi pokolenya metan qo'yilgan. Keling, 10,300 deyaptilar narxini, lekin uchirib berasiz. Aka uchirib berasizmi? Uchirib berasizmi narxini? Ha, bo'ldi. Keling, salonni ham ko'rsataylik do'stlar. Salonni ham e'tibor bering, bejiviy salon, juda ham chiroyli, avtomat korobka. Agar kimda-kim qiziqqan bo'lsa, agar bemalol ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Ana endi bagajga o'tamiz. Yangi 4-chi pokolenya metan qo'yilgan 80 talik. Agar kimda-kim qiziqqan bo'lsa, ekrandagi raqamlarga bemalol qo'ng'iroq qilib, bu yog'i o'zlaringizga havola. Aka kelishtirib berasiz. Urilgan, qirilgan biroq joylari bormi? Hamma joy topdingiz-a? Любой ustaga borib ko'rsatsa bo'ladi. Ey, gap yo'q sizga. Do'stlar, bu esa mokri asfalt rangdagi Nexia 3. Aka pozitsiyasi nima edi? 4. Bu ham 4-chi pozitsiya do'stlar. Avtomat korobka, ichi saloni bejiviy do'stlar. 30 000 km yurgan. Aka, urilgan, qirilgan biron bir joylar yo'q, ha? Idealni. Chotpisasi yanda. Narxini 10 000 deyaptilar, baribir uchirib beradilar. Agar kimda-kim qiziqqan bo'lsa, ekrandagi raqamlarga bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Metani yo'q, ha? Benzinda yuradi, ha, faqat. O'rnatilgan narsalardan Medicard o'rnatilgan, chihol qilingan, keyin disklar qo'yilgan. Do'stlar, lekin chotki mashin. Bejiviy salon, bejiviy chihollar o'rnatilgan. Qarang-qarang, chiroyli ko'rinadi. Baribir bejiviy salon qandaydir bir bogatiy ko'rinadi. Avtomat korobka, agar kimda-kim qiziqqan bo'lsa, ekranda nomer telefonlar. Ana endi esa bagajga o'tamiz. Do'stlar, ana endi bir bagajga ham e'tibor beramiz. Qarang, daje zapaskalari hali olinmagan yangi mashina. Agar kimda-kim qiziqqan bo'lsa, agar bemalol qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Do'stlar, mana talablarga binoan Cruz, bu 5-chi pokoleniyasi, 5-chi pozitsiyasi do'stlar. Yili 2009, kraskasi polnisi toza ekan. Chotki mashincha, mana e'tibor bering o'zlaringiz. Probegi 76 000 km ekan, narxini esa 10 500 deyaptilar. Uchirib berasiz aka, baribir. Uchirib beradilar. Ana endi saloniga bir nazar solamiz, keling. Cruzni saloni boshqachada, o'zingiz qarang. Baribir chopki idealni sostayandagi mashincha. Bu polnisi full ekan. Luklari, abagreflari, masalan, ABS, cruise control, hamma narsasi bor. Agar kimda-kim qiziqqan bo'lsa, agar ekrandagi raqamlarga bemalol qo'ng'iroq qilib, narxini o'zlaringiz kelishsangiz bo'ladi. Endi esa orqa tarafga o'tamiz. Do'stlar, mana bagajiga e'tibor bersak, agar bagaji ham idealni sostayanda turibdi, chopki sostayanda. Mana o'zingiz ko'ring, tomosha qiling. Benzinda yurilgan, rasxodi esa 10 litr ekan. Agar kimda-kim qiziqqan bo'lsa, agar bemalol qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Mashina toppa toza. Любой ustiga ko'rsatishlaringiz mumkin. Mana endi sizlarga bir bozordagi yaxshi bir chopki jentrashani ko'rsataman. Mana o'zingiz qarang. Angelskiy glazlar qilingan bu 2014 yilda mashina 37 000 km yurgan do'stlar. Pozitsiyasi esa 1 euro. Narxini 13 000 deyaptilar, lekin kelishtirib beradilar. Agar kimda-kim qiziqqan bo'lsa, ekrandagi raqamlarga bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Ana endi salonga e'tibor berasiz do'stlar. Saloniga e'tibor bering. Saloni polnisi navorot qilingan. Bu Mers, masalan, Mers tablolar, Mers rullar, avtomat korobka, skorsiga e'tibor bering do'stlar. Chixolda qo'yilgan. Hech qayeri urilmagan, qirilmagan 100% javob deyishyapti. Любой ustiga borib ko'rsatishlaringiz mumkin ekan. Agar kimda-kim qiziqqan bo'lsa, agar bemalol olmasang, ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, narxini kelishib, mana shuning navorotchini chopki jentralarda minib yurishlaringiz mumkin. Do'stlar, mana orqa qismiga keladigan bo'lsak, orqa qismi ham chopki, bagajlariga o'zingiz bir qarang, nazar tashlang. Yana bitta zo'r narsani ko'rsataman. Hattoki knopka bilan yopiladi, do'stlar. Do'stlar, ko'rib turgan bu mashinangiz 2017 yilgi 3-chi Nexia, rangi oppoq, qarang, idealni sostayanda, kilometri
faqatgina 10 ming kilometrgina yurgan, narxini nech pul deyapsiz? 9600 deyaptilar. Hech qayerga urilmagan, qirilmagan luboysda ko'rsatishlaringiz mumkin. Ikkinchi pozitsiyasi bu. Agar kimda-kim qiziqqan bo'lsa, ekrandagi raqamlarga bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Ana endi esa do'stlar, salonga o'tamiz. Do'stlar, mana saloniga keladigan bo'lsak, o'zingiz ko'ring, baribir yangi mashina, yangida, faqatgina 10 ming kilometr yurgan ekan, o'z tablosini ham ko'rsataman sizlarga. Qop-qora rangda matvey chotki turibdi, idealni sostayandi. Do'stlar, endi bagaj orqa qismiga o'tamiz. Mashina faqatgina benzinda yurgan, hali hech narsa o'rnatilmagan, faqatgina zavod turibdi, do'stlar. Qarang, hattoki bagajda zapaskalar yechilmagan, hali qanday zavodda qo'yilgan bo'lsa, shunday turibdi. Xullas, shu do'stlar, mana ko'rib turganingiz mokri asfalt rangdagi 3-chi Nexia 3 bu, 4-chi pokoleniya eleganti, yili 2018 do'stlar. Probegi esa faqatgina 8 ming kilometr yurgan, yab-yangi. Narxini 10800 deyaptilar, kelishadilar baribir. Ekrandagi raqamlarga bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin, agar kimda-kim qiziqqan bo'lsa. Mashin yab-yangi do'stlar, mana o'zim polnisi ko'rib chiqdim, aylanib, hech qayerga urilmagan, qirilmagan, любой ustaga borib ko'rsatishingiz mumkin. Ana endi esa salonga o'tamiz. Do'stlar, saloniga keladigan bo'lsak, baribir yangi mashina boshqacha. Men sizlarga faqatgina mashina bozor, Samarqand mashina bozoridagi eng yaxshi mashinalarni ko'rsatishga harakat qilyapman. Avtomat korobka, saloni chotki yab-yangi turibdi. 8000 km yurgan ekan, qani hozir tablosini ko'ramiz. Qani qancha ekan? Mana. Do'stlar, bagaj qismiga keladigan bo'lsak, mana o'zingiz ko'ring, hali yab-yangi turibdi. Agar kimda-kim qiziqqan bo'lsa, agar zapaskalari ham chotki turibdi. Balonlarini qarang do'stlar, diska balonlarini chiroylisini qo'yilgan. Qiziqqan bo'lsangiz, bemalol ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Do'stlar, ko'rib turganingiz zilfir rangdagi 2-chi pozitsiya, 2015 yilgi Gentra do'stlar. Probegi 47 ming kilometr yurgan, qo'yilgan narsalardan kelin ko'rsataylik. 4-chi pokoleniya metan qo'yilgan. Mana do'stlar, 47 ming kilometr yurgan, narxini 11 ming deyaptilar. Agar kimda-kim qiziqqan bo'lsa, agar ekranda nomer, telefonlar bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Любой ustiga borib ko'rsatsin deyapti egalari, xo'jayini. Xullas, endi esa salonga o'tamiz. Do'stlar, salon qismiga keladigan bo'lsak, mana torpedalarga qarayapman, hech qanaqa qo'lda izi yoki qirilgan biron bir joylari yo'q, unaqa joylari yo'q. Poliklari ham yaxshi zo'rsizda endi turibdi. Ekranda telefon nomerlar, agar kimda-kim qiziqqan bo'lsa, bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Ana endi esa probegini ko'ramiz, mana. Haqiqatdan ham 47 ming kilometr dedilar, tabloda esa 46 ming turibdi do'stlar. Do'stlar, bagaj qismiga keladigan bo'lsak, mana o'zingiz ko'ring, 100 talik koreyski metan balon qo'yilgan, ya'ni chotki sostayanda. Mana zapaskalari ham. Mashina chotki zo'r sostayanda. Agar kimda-kim qiziqqan bo'lsa, agar bemalol qo'ng'iroq qilib, egasi bilan o'zingiz kelishingiz mumkin. Do'stlar, ko'rib turganingiz 1.8 motorlik 2011 yilgi 2-chi pozitsiya oq Lacetti. Probegini 56 ming kilometr deyaptilar, hozir yana ko'ramiz do'stlar. Narxini esa 9.5 ming deyishyapti, yana kelishamiz u yog'ini dedilar. Ekranda nomer, telefonlar hech qayerga urilmagan, qirilmagan, chotki sostayanda dedilar. Yana bir narsa, bunga propan o'rnatilgan ekan, propan gazi o'rnatilgan ekan. Shunka qilingan, chexollar o'rnatilgan. Ana endi esa salon. Do'stlar, mana bir tarafdan yana Pepsi reklamasi mana shu yerda turadi. Endi xafa bo'lmaysizlar. Xo'sh, 2011 yilgi mashin bo'lsa, do'stlar, salon qismiga e'tibor bersak, lekin saloni yaxshi, chotki, idealni sostayanda turibdi. Menimcha ko'p yurilmagan. Probegi esa 56 ming kilometr dedilar. Ana endi esa tekshirib ko'ramiz do'stlar. Mana probegi 58 ming kilometr ekan do'stlar, adashibdilar salgina. Do'stlar, bagaj qismiga keladigan bo'lsak, mana propan balon qo'yilgan, propan balon qo'yilgan, taglarini ko'ramiz, zapaskalari hali chotki turibdi. 2011 yilgi mashin bo'lsa ham, lekin do'stlar, chotki sostayanda. Agar kimda-kim qiziqqan bo'lsa, agar bemalol qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Diska balonlar hammasi chotki, zazorlarga qarab chiqyapman. Xullas, ekranda telefon raqamlar, bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Chotki.
Do'stlar, ko'rib turganingiz 2012-yilgi bu Lacetti pozitsiyasi birinchi pozitsiya ekan. 1.8 motorligi do'stlar, faqat benzinda yurgan. Toza mashin 70 ming yurgan aka bu. 70 ming, halol 70 ming kilometr yurgan. Urilgan, qirilgan joylardan faqatgina mana bu krilosiga ozgina, mana bu eshigiga ozgina kraska tekkan ekan. Artaq hamma joy chotki yangi, zakon esa senda turibdi. Hozir salonlarni ham ko'rsataman. Do'stlar, agar kimda-kim qiziqqan bo'lsa, agar ekranda nomer telefonlar bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Narxini 8.5 ming deyaptilar, baribir kelishtirib berasiz. Sanka chotib. Bemalol qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Ana endi esa salonni ko'rsatamiz. Salonlarga keladigan bo'lsak, qarang, mana bu torpedalari ham yaxshi tutilgan mashin, baribir boshqachada. Masalan, mana bu yerlari kamutirilgan mashin, baribir mana shu yerlardan ma'lum bo'ladi. Rullariga qarang. Mana endi esa spidometrni ko'rsatayman sizlarga. Mana ko'rinyaptimi yo'qmi bilmadimki, 69 ming kilometr yurgan do'stlar. 69 ming kilometr, 70 ming kilometr yurgan. Do'stlar, mana mashincha narxini 8500 deyshapti, lekin variantga ham bor ekan. Agar qiziqqan bo'lsangiz, Bekupga variantga qiziqqan bo'lsangiz, bemalol qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Ana endi esa do'stlar, orqa taraflari, mana bagajlarni ko'ring. Qarang, mana zapaskalari chotki sostayanda turibdi. Zakonni mashincha, agar kimda-kim qiziqqan bo'lsa, agar egasiga telefon qilib, bemalol o'zingiz gaplashishingiz mumkin. Mokri asfalt rangdagi Gentra, bu yili 2017 ekan do'stlar. Hali zavod turibdi, 5000 km yurgan. Hozir salonni ham sizlarga ko'rsataman. Polni benzinda narxini 12.5 ming deyapti do'stlar. Barib kelishtirib beradi. Agar kimda-kim mokri asfalt Gentra'ga qiziqqan bo'lsa, agar bemalol ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Keling, kapotdagiga bir nazar solamiz. Mana do'stlar, o'zingiz ko'ring, tomosha qiling. Do'stlar, mana saloniga keladigan bo'lsa, agar mana ushlab ham ko'rsangiz bo'ladi, haqiqatdan ham yaxshi zo'r sostayanda turibdi. Hozir men sizlarga ko'rsatay probegini. Yes, suka. Baribir chotki yangi mashin, baribir boshqachada. Agar qiziqqan bo'lsangiz, mokri asfalt mashinasini qarang, Gentra'ga bemalol qo'ng'iroq qilib, egasi bilan o'zingiz kelishingiz mumkin. Atak mashincha chotki sasayanda. Do'stlar, ko'rib turganingiz oq rangdagi 3-chi pozitsiya bu Captiva. Uchlik motor turibdi do'stlar, yili 2015. Probegi esa 8000 km deyaptilar. Turgan mashin narxini 26 ming deyishdi. Agar kimda-kim oq Captiva'ga qiziqqan bo'lsa, agar do'stlar, mana sizlarga variant. Videorolik olishdan oldin polisiya aylanib chiqdi. Haqiqatdan ham zo'r idealni sostayanda turibdi. Qiziqsangiz, ekrandagi raqamlarga bemalol qo'ng'iroq qilib, egasi bilan gaplashib, o'zingiz podrobniy informatsiya olishingiz mumkin. Every day.